Assalomu alaykum hurmatli ustozlar, ota-onalar va aziz o'quvchilar. Mana bugun bizning sinfimiz uchun juda quvonchli va faxrli kun hisoblanadi. Chunki 4-B sinf o'quvchisi Rahmatov Muhammadziyor xalqaro B1 sertifikatini muvaffaqiyatli qo'lga kiritdi. Bu katta mehnat, izlanish, intilish natijasi. Bu o'quvchimizning yutuqlari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ilmingiz, odobingiz, harakatingiz bilan tengdoshlaringizga hamisha o'rnak bo'lib yuravering. Butun maktabimiz uchun ham juda katta faxr hisoblanadi. Bu o'quvchimizga bergan barcha ustozlarga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Hamisha sizga omad va zafarlar hamroh bo'lib yursin. Rahmat, sog' bo'linglar hammalaringga, zafarlar tilab qolaman. Assalomu alaykum. Men Qo'shtepa tumani 20-maktabining 4-B sinf o'quvchisi Rahmatov Muhammadziyorman. Men bugun xalqaro ingliz tili fanidan B1 sertifikatini qo'lga kiritganimdan juda ham xursandman. Bu natijaga erishishimda ustozlarimning mehnati, ota-onamning qo'llab-quvvatlashi va o'zimning mehnatlarim juda katta o'rin egallaydi. Menga ishonch bildirgan barcha ustozlarim, ota-onam va do'stlarimga katta rahmat aytaman. Do'stlarim ham yaxshi harakat qilishni, izlanishni va o'z oldiga maqsad qo'yishni tilayman. Rahmat.